Har yili oktyabr oyining so'nggi yakshanbasi mamlakatimizda avtomobilchilar kuni sifatida keng nishonlanadi. Ushbu sana transport tizimida fidokorona xizmat qilayotgan minglab haydovchilar, mexaniklar, dispetcherlar hamda soha mutaxassislari mehnatini e'tirof etish, ularning yurt taraqqiyotiga qo'shayotgan hissasini qadrlash uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Hammaga ma'lumki, hozir mana oxirgi paytlarda hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan bu sohaga alohida bir e'tibor berilyapti. 2 yil oldin bizani shu sohamizni yangilash, Toshkent shahar aholisi va mehmonlarini bir uzog'ini yaqin qilish maqsadida, ularga qulaylik yaratish maqsadida 1000 ta yangi avtobus, ya'ni bizani shu eskirib ketgan texnikalarimizni yengilab berdilar. 10 kun oldin yana bu poytaxtimizga shu hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan yana 202 ta avtobus. Bu degani juda ham bu sohaga katta e'tibor. Mana yaqin kunlarda mana o'zingizlar guvoh bo'lasizlar, raqamlashtirish hisobiga soha yanada rivojlanadi. Transportchilar kuni munosabati bilan Toshshahar Transport aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi hamda xodimlari nomidan, shaxsan o'zim nomidan chin qalb bilan tabriklayman. Hamisha sog' bo'linglar. Shu munosabat bilan 2-avtobus saroyi va 7-avtobus saroyi filiallarida bayram tadbirlari tashkil etildi. Mana bugungi kasb bayramimizda biz korxonamizdagi ish xodimlarini yig'ib, shularga o'zini ko'rsatgan fidoyi xizmatlari uchun, yo'lovchilarga namunali xizmat ko'rsatganligi uchun shulardan 27 ta xodimni tanlab, ularga faxriy yorliq va esdalik sovg'alarni taqdim etdik. Ulardan tashqari uyda yotgan, kasal bo'lib yotgan ish xodimlarimizga arzimasa ham e'tibor uchun oziq-ovqat mahsulotlari bilan rag'batlantirdik. Kasb bayraminglar bilan hurmatli hamkasblar, hammanglarni tabriklayman. Toshshahar Transportning 2-avtobus filiali nomidan avtomobilchilar kuni bayram munosabati bilan fidokorona va namunali ko'rsatgan xizmatlari, qo'yilgan vazifalarni sidqidildan bajarganligi, kasbiy mahoratini oshirganligi bo'lgan intilishni inobatga olgan holatda Ergashev Shavkat Rustamovich faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Tadbirlar davomida o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashib, yo'lovchilarga sifatli va xavfsiz xizmat ko'rsatib kelayotgan barcha faol xodimlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Хочу поблагодарить всех за высокую оценку моего труда. Хочу поблагодарить всех за награду. Но, безусловно, это не только моя награда, это наша общая, потому что все вы команда, и все вы поддержка и опора. Спасибо, что вы есть, спасибо, что вы всегда рядом. Ну и, пользуясь случаем, хочу поздравить всех с наступающим праздником профессиональным, Днем автомобилиста. Желаю всем новых побед, новых возможностей проявить себя. Ну и получение новых nagrat. Hammalarni avvalambor tabriklayman. Transportchilar kuni bilan hammanglarga oilaviy baxt, tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Ko'p yillar birga ishlab kelyapmiz. Sizlar bilan birga yelkama-yelka shu dargohda mehnat qilib kelyapmiz. Keyingi yillarga ham shu kunlarda hamjihatlikda, mana shu xato o'tmagan holda birga o'tkazish nasib qilsin. Hammanglarga kelajakda omad tilayman. Bayram tantanalari chog'ida transport tizimidagi yangilanishlar, xizmat ko'rsatish sifati va yo'lovchi madaniyatini yuksaltirish yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar haqida so'z yuritildi. Shuningdek, sohada gender tenglikni ta'minlash, ayollarni ham transport boshqaruvi tizimiga faol jalb etish borasidagi islohotlar alohida ta'kidlandi. Gulnoz ham hamma taniydi, menimcha to'g'rimi? Ozmi ko'pmi boshida ancha mehnat qildingiz, chiptachilikka boshliq bo'ldingiz. To'g'risini aytganmaniki, bular shu korxonamizda qanaqadir tadbir bo'lsa, faollik bo'yicha to'g'risini aytganda birinchi o'rin. Mana hozir kecha ko'rgan bo'lsanglar, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqib gapirdilar. O'qiyaptilar kategoriyaga tabriklaymiz. Xulosa o'rnida shuni aytish joizki, transport sohasining fidoyilari, haydovchilar, texnik xodimlar va boshqaruv mutaxassislari jamiyat hayotining muhim bo'g'ini hisoblanadi. Ularning mehnati tufayli shaharlar harakatda, yo'lovchilar manziliga o'z vaqtida yetib boradi. Avtomobilchilar kuni munosabati bilan barcha transport sohasida faoliyat yuritayotgan fidoyilarni chin yurakdan tabriklaymiz. Ularning mehnatiga yuksak hurmat va ehtirom bildirgan holda ishlariga omad, yo'llarida esa faqat yorug'lik va xavfsizlik tilaymiz.